Dadam qattiq ishladilar. Bolam, odam bo'lsin deb. Men hayot ko'p qiynadi. Bolam o'ynab kulsin deb. Farzand bo'lib ne qildim? Shahar to'la tashvishlar. Yilda bir xol so'ramayman. Boshimda ming bir ishlar. Dadam qattiq ishladilar. Qattiq azoblar ko'rib, ko'ngli kam bo'lmasin deb to'rt tomonga yugurib. Farzand bo'lib ne qildim? Tunlari uyqum kelmas. Ichim to'la afsuslar. Dardimni hech kim bilmas. Dadam qattiq ishladilar. Yumshoq non tishlasin deb. Bir kun qarib qolsam gar qo'limdan ushlasin deb. Farzand bo'lib ne qildim? Kechiring meni ota. Afsusda azob to'la. Dadam qattiq ishladilar.